Otang baqirsa ham ichida bolam, bolam mendan kuchliroq bo'lsin deb niyat qiladi. Otang koyisa ham sening yiqilishingni emas, tik turishingni xohlaydi. Otangni jahli nafrat emas, mas'uliyat og'irligidir. Otangni qattiqligi ortida mehr yashiringan bo'ladi. Otangdan ranjima. U hayot maktabini og'ir yo'ldan o'rgangan. Otangni jahli vaqtincha, duosi esa umr bo'yidir. Otang jahl qilsa ham qo'lingni ko'ksingga qo'yib ayt: "Meni mendan ham ko'proq o'ylaydigan sizsiz, otajon", deb. Otasi borlar juda ham boy insonlar. Otaga zor insonlar qancha? Otasini tushida ko'rsa yig'laydiganlar qancha? Otalarimiz baxtimizga hamisha omon bo'lishsin. Otasi borlar, davlatingizni hamisha ehtiyot qiling. Otangga jahl qilgan kuning bir kun kelib o'sha ovozni sog'inib qolishingni unutma.